Man bilan gaplashyapti. Bo'ldi, to'xtatib turing siz, aka. Uchinchi bash kerak emas. Ko'zini ichida. Siz telefoningiz bormi o'zi? Ha, nechi pul olasiz uni? Nima telefoningiz bu? Hammasi olsa bo'lmaydimi? Yo'q, olsa bo'lmaydi. Olib bering. Salomysizmi? Ya, siz rostdan ortiqchalik qolsa, to'xtatib turing. Menga qarang, xunuk gaplashmayapsiz. Xunuk- Siz bu yoqda. Siz bilan chiroyli gaplashsam, o'rab qo'yib, keyin nimadir qilib qo'yishim mumkin. Jigar, rostdan. Menga qarang. Yo'q, taxtang, taxtang, taxtang. Telefonni. Telefonchimisiz, kimsiz? Uy o'zingizga. Nasib akasi qayerda? Qarang, jigar, rostdan ortiqchalik qilyapsiz. Nasib akasiga nomer bering. Sizni qayerdadir Birovmisizmi o'zingiz? Sizni qayerdadir ko'rganman. Ko'rmagansiz. Yomon sizni ko'raman. TikTok blogermisiz? Нет. Коробка dokumentlari bor a buni? Да. O'zizniki ekan. Он заказал еще. 256 bo'ladi. Bor. Yaxshi, ideal telefon ekan. Qarang, nechi pul olsa endi buni? Men bilan gaplashing, narxini olib keting. Jigar, siz rostdan ortiqchalik qilyapsiz lekin. 600 beringda olib keting telefonga. Yaxshimi o'zi hammasi sizni? Sotdi. Nima bunaqa qilib turibsiz? Ha? Obraz kira olib. Siz mamlaqlarni. Nechi pulliz? Siz men bilan gaplashing, aka. Nimani Telefon gapirasan? 600 deyiladi. Xunuk 600? gaplashmayapsizmi? Yo'q, unaqa qarang, jargon. Bola bilan gaplashasizmi siz kelib turib, aka? Ha, siz Yo'q, kimlar bo'lasiz o'zi? Men qiziqmay, aka, unisiga. Voy, ne unaqa? Menga qarang, telefonni aqlingni keting. Obrazga kirmang, jigar, rostdan xafa qilib qo'yaman, dilingizga ozor Siz berib obraz qo'yaman. kirasiz, aka, yani. Nechi pul bor telefon? Men bilan Ha, gaplashasiz. yo, taxta. Sizni bor ikkinchilikni ajdan keyin tiqib qo'ydim man. Yo'q, ne ajdan keyin chiqib qo'y. 600. Menga qarang. Qarang, sizni hurmatingiz 400 beraman bo'ladimi? 450 qilaylik. 450? Endi 50 so'mga talashadigan qizga o'xshamayapsiz lekin 400 ga. O'xshaydi. Keyingi safar klient olib qolsangiz, telefon qo'yib beramiz o'zimiz cho'kkisdan. Bo'ladi? 420 sizga beraman. Bo'ladi? Ha, ushlab Mana tursiz. buni oling, jigarsiz. Pulni beraman. Mana buni oling. Ha? Mana buni oling, jigarsiz.